Qutlovlardan entikar yurak, chor atrofdan derlar muborak, kayfiyatni chog' etmoq uchun bir shirin so'z kifoya demak. Dilimizdagi samimiy dilizxorlarni, chiroyli tilaklarni kutilmagan qo'ng'iroqlar orqali yaqinlaringizga yetkazuvchi Dil tilaklari Telegram loyihasi yana xonadoningiz mehmoni. Assalomu alaykum. Bugun ham o'zining 43 yoshini nishonlayotgan Dilmurodjon akamizga onajonlari Umidaxon Hoji ona, otajonlari Ma'murjon Hoji ota, singiljonlari Manzuraxon, ukajonlari Davronbeklar nomidan kelgan tabrikni yetkazamiz. Assalomu alaykum. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Dilmurod akajonimiz bilan bog'landikmi? Ha? Salomatmisiz? Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Biz Dil tilaklari Telegram loyihasidanmiz. Siz bilan g'oyibona suhbat uchun biroz vaqtingizni olamiz, maylimi? Mayli. Bugungi tavallud ayyomingiz munosabati bilan sizga o'zining samimiy, mehr-muhabbatga to'la dilizxorlari va chiroyli she'rlar yo'llagan yaqin insonlaringiz. Nima deb o'ylaysiz, bu kutilmagan sovg'a qaysi bir yaqin insoningizdan bo'lishi mumkin? Shu oila a'zolarim, qandosh-urug'im, jigarlarim-da. Keling, sizga ularning dilizxorlarini o'qib eshitiraman. Aynan qaysi birliklarini mana shunda bilib olasiz. Xo'p. Assalomu alaykum. Qalbi mehrgali molim, samimiy, mehribon, kamtar o'g'lim. Tavallud ayyoming, shukrona kuning muborak bo'lsin. Sen har doim biz yaqinlarini o'ylovchi, qo'lidan kelgan barcha yordamini ayamasdan har doim bizni yo'qlab turuvchi jonim o'g'limsan. Boringga shukr. Alloh umringni ziyoda qilsin. Umring uzoq, tanojoning sog', rizqing ulug', martabang hamisha baland bo'laversin. Sen uchun doim duodamiz. Hayot yo'ling nurlarga, baxtlarga to'la bo'lsin. Oilam, bolam, chaqam deb halol mehnat qilib topayotganlaringga Allohim barakat oytsin. Oilang bilan birgalikda uzoq yillar baxtli, saodatli yashashlik, farzandlaring baxtu kamolini, huzur halovatlarini ko'rib yurishlik senga nasib qilsin. Senga dunyoning eng go'zal baxtlarini, eng ezgu tilaklarini tilayman. Seni juda yaxshi ko'raman deya onajoningiz Umidaxon Hoji ona, otajoningiz Ma'murjon Hoji ota. Qolaversa singlingiz Manzuraxon, ukajoningiz Davronbeklar bugun sizni barcha yaqinlaringiz nomidan tavallud ayyomingiz bilan tabriklaganlar. Sizga atab chiroyli bir she'r ham jo'natibdilar. Mana shu she'rni ham o'qib eshitiraman. Kulgularing xandon bo'lsin, orzularing osmon bo'lsin, aziz boshing omon bo'lsin. Burgut bo'lgin, sor bo'l o'g'lim, baxtimga sen bor bo'l o'g'lim. Elga nafing tegsin bolam, sendan huzur olsin olam. Yaratgandan so'rar nolam, haq yo'liga yor bo'l o'g'lim, baxtimga sen bor bo'l o'g'lim. Sulton bo'lgin vatan uchun, qalqon bo'lgin vatan uchun, posbon bo'lgin vatan uchun. Nomus bo'lgin or bo'l o'g'lim, baxtimga sen bor bo'l o'g'lim. Asrasin deb qodir egam, yolvoraman tun kun men ham, ko'zlaringda ko'rmayin nam, qatoringda nor bo'l o'g'lim, baxtimga sen bor bo'l o'g'lim. Ana shunday chiroyli she'rlar va samimiy tilaklar bugun aynan siz uchun atalgan. Rahmat. Kutilmagan sovg'amizdan xursand bo'ldingizmi? Rahmat. Sizlardan xursand bo'ldik. Kanalingizga omad. Rahmat. Ayni damda sizning ham otajon, onajoningizga, yaqinlaringizga aytar so'zlaringiz bo'lsa yo'llashingiz mumkin. Ular ham eshitib xursand bo'lishadi. Bitta tilagim biz uchun sog' salomat yursin, og'rimasin, bizni baxt kamolimizni ko'rsin. Shunaqa biz uchun uzoq yashasin. Ilohim. Baxtini ko'raylik. Biz baxtimizni ko'rsin. Ilohim. Har doim ana shunday Ilohim. Hamisha ana shunday ardog'da, e'zozda bo'lib yurishlik sizga nasib qilsin. Hayotingiz baxtlarga, quvonchlarga to'la bo'lsinki, buni ko'rib yaqinlaringiz, otajon, onajoningiz doim quvonib yursinlar. 100 yoshga kirganingizda ham yoningizda tursinlar. Rahmat. Sog' salomat bo'lsinlar, rahmat. Tavallud ayyomingiz yana bir bor qutlug' bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat sizlarga, kattakon.
Dunyoda sarson sarson, qadrim ham arzon arzon. Xorligim onamga aytmang. Yuribman devonaday, o'zimga begonaday. Dardlarimni onamga aytmang. Singan qalbim bilan kulib, oqmas suvda baliqday suzib, yuribman-da onamga aytmang. Dunyoda sarson sarson, qadrim ham arzon arzon. Xorligimni onamga aytmang. Yig'lab artaman artaman artaman, ko'z yoshim sekin artaman. Aytaman aytaman aytaman, dunyo yukin qanday men aytaman. Artaman artaman artaman, ko'z yoshlarim sekin artaman. O'zim sekin aytaman. O'zim qanday dard aytaman. Bilaman meni dardim unga ko'p bo'ladi. Qaytaman bir kun onamga qaytaman men. O'zim sekin aytaman. Omadsizlik yori demang, yo'lidan toyidi demang. Men yomon, siz yomon bo'lmang. Muhabbatim sarson bo'ldi, ko'ring rangim samon bo'ldi. Kuyganlarim onamga aytmang. Siz meni yomon demang, ko'z yoshlari yolg'on demang. Gunohimga gunohkor bo'lmang. Muhabbatim sarob bo'ldi, ko'ring rangim samon bo'ldi. Kuyganlarim onamga aytmang. Yig'lab artaman artaman artaman, ko'z yoshim sekin artaman. Aytaman aytaman aytaman, dunyo yukin qanday men aytaman. Artaman artaman artaman, ko'z yoshlarim sekin artaman. O'zim sekin aytaman. O'zim qanday dard aytaman. Bilaman meni dardim unga ko'p bo'ladi. Qaytaman bir kun onamga qaytaman men. O'zim sekin aytaman.